Qomi Alif Education o'quv markazi. Nimaga aynan chiqish paytida kekirishim kerak edi? Mayli, demak, videoni yozishni shunday boshlaymiz. Qaysi rasm sizga yoqishini bilaman desam, nima derdingiz? Ha. Buni qayerdan bilaman? O'zingizdan so'rab olaman. Sizga qaysi rang yoqadi? Tushunarli. Qaysi san'at uslubini ko'proq yoqtirasiz? O'zim ham shunday deb o'ylagandim. Xona ichidagi sahnami yo ko'chadagimi? Albatta. Sevimli faslingiz? Yo'q, rostmi? Mayli, yaxshi. Yumshoq chiziqlarmi yoki o'tkir burchaklarmi? Ha? Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. So'nggi savol, rasm qanday o'lchamda bo'lishi kerak? Televizor bilan baravarmi yo kichikroqmi? Deylik, soat bilan yoki buvimning gilamlari bilan tengmi? Ha, shunday deb taxmin qilgandim. Albatta, sargina biroz farq qiladi. Umuman olganda esa hammasi to'g'ri kelyapti. Tayyor. Sevimli suratingiz mana. Masxning ayiqqa ko'rinishi. Aynan shu rasm ko'pchilikka ma'qul keladi. Nega bunchalik ishonch bilan aytayapman? Chunki 97-yilda rassom Komar va Melamit rossiyaliklarga hozir bergan savollarimga o'xshash 40 ga yaqin savolni berishganda, ular xuddi shunday tanlov qilganlar. Savollar orasida suratda kimni ko'rishni xohlaysiz? Yovvoyi yoki uy hayvonlarinimi? Haqiqiy hayvonlarinimi yoki uydirmalarinimi? Rasm o'lchamda bo'lish kerak va shu kabilar bo'lgan. Keyin ular shunchaki javoblarini olib, odamlar ko'rishni istagan narsalarini chizishdi. Bu rasmni xalq tanlovi deb atashdi. Bu tasodifiy rasm emas. U ko'pchilikning javobiga asosan chizilgan. Mutlaq ko'pchilik. Qarang, umuman olganda 90-yillar ruhida. Uni buvimning uylaridagi devorda tasavvur qilyapman. Hajmi muhim. Rossiyaliklarning fikricha televizor o'lchamidagisi ayni muddao. Rasmda hamma narsa bor. Archa, qizchalar va ayiqlar. Bu esa rossiyaliklar eng yoqtirmaydigan rasm. Qora uchburchaklar. Agar u muzlatgich hajmida bo'lsa, rossiyalik uchun shunchaki dahshat. Unga diqqat bilan qarang. To'g'ri. U chindan ham jirkanch. Xuddi shu savollarni chet elliklarga bersak-chi? Rasm boshqacha bo'ladimi? Rassomlar ham bu haqida o'ylab, yana 13 ta davlatda yashovchi chet elliklar orasida so'rov o'tkazishdi va har bir millat uchun alohida rasm chizishdi. Natija qanday bo'ldi deb o'ylaysiz? O'zingiz qarang. Mana amerikaliklarning tanlovi-yu, bu fransuzlarniki, xitoylik, keniyalik va islandiyaliklarning tanlovi. Qarang, bu plus minus bitta sahnaning o'zi. Faqat ruslarda ayiqlar, amerikaliklarda kiyiklar, begemotlar kimda ekan? Keniyaliklarda. Hamma ko'k va yashil ranglarni, maysa va osmonni yaxshi ko'radi. Bolakaylar va hayvonlar bo'lgan sahna ham hammaga yoqadi. Kislotali kvadratlar yoki uchburchaklar kabi abstraksiyalar ko'pchilikka yoqmaydi. Ammo shu yerda bir savol tug'iladi. Sholipoylar orasida o'sgan xitoyliklar, taxtlar o'yini filmini suratga olgan orolda yashovchi islandiyaliklar va nyu-yorkliklar qanday qilib bitta narsani go'zal deb bilishadi? Demak, agar madaniyatimizni karamga o'xshatsak, mana u holda tarbiya, biz yashaydigan muhit qatlamlarini yechib olsak, asta-sekin go'zallikning tug'ma universal tamoyillari degan o'zakka yetib borish mumkin. Bu qanday ishlashini tushunish uchun harakat qilishga to'g'ri keladi. Masalan, nima uchun biz u yoki bu sheriklarni tanlaymiz? Nima uchun inson matematik formulani sevib qolishi mumkin? Ushbu videoda nima uchun narsalarda yuzlarni ko'rishimizni, yorqin mevalar Instagramga qanday ta'sir qilgani, go'zallik maskasi nima ekanligi, qay paytda ayollar yuvoshroq erkaklarni tanlashlari, tegajog'likka qarshi vaksina qanday bo'lishi, Eyfel minorasi va qadimiy Afrika qishlog'i ortida qanday fraktallar yashiringanligi hamda mukammal mavhum go'zallik nimaga o'xshashini bilib olasiz. Go'zallik tushunchasini har tomonlama ko'rib chiqamiz. This is ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it. And this is ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma.
Nima? Nima? Bunchalik jirkanch tovush. Soat odamning topshiriqlarini bajaradi. Keyin esa odam uni urishadi. Aqllilik qilaverma, qo'ysang-chi. Tash tozalanmadi. Tash tozalanmadi. Meni bitta tishim yo'q. Yo'q. Tash tozalanmadi. Bu kimniki bo'ldi? Menikimi yoki Katyankimi? Bu unisex. Kiya bering. Hammasi joyida. A, shunday dekin. Xayrli kech. Umuman olganda hozir kun. Oyoqlaringizni ko'taring. Balandroq. Aniqmi? Voy, bo'ladimi? Yo'q, balandroq. Bundan balandroq ko'tara olmayman. Balandroq ko'taramiz. Bu xavfli. Bu normal holat. Voy, bo'ynim. Bu normal holat. 86% do'stlaringiz buni boshdan kechirganlar. Unday bo'lsa, o'chirib tashla. O'chirildi. Bu hazil edi. Voy. Bashang qolsan. Bu xabarga javob bermayman. Voy. Lochin, bu burgit. Burgit? Bu lochin. Og'ayni, nima gap? Nimaga hammani o'chirib tashlading? Ketdik, kech qolamiz. Men bormayman, ertaga to'yim-ku. Bo'la qolsang-chi. Bu mazza qilib dam olishing uchun so'nggi imkoniyating. Uni o'tkazib yuborma. Necha kishi bo'lamiz? Hamma boradi. Bo'pti, hozir chiqaman. Hurmatli kelin kuyovlar, muhabbat kemangiz baxt va sevgi ko'rfasiga otlanishga tayyor. Yekaterina, yangi turmushga chiqishga tayyormisiz? Aha. Yan, Yekaterinani qonuniy turmush o'rtog'ingiz sifatida qabul qilishga rozimisiz? Ha, roziman. Kuyov kelinni o'pishi mumkin. Stop. Bu kim? Katya qani? Men Katyaman. Mening Katyam qani? Obunachilaringizni yaxshilab tahlil qilib, yaxshiroq kelinni tanladim. Nima? Bu odamni birinchi marta ko'rishim. Bu kim? Qayerdan kelib qoldingiz? Onam tengi ayol-ku bu. Bu nimasi bo'ldi? Sen kimsan o'zi? Mendan uzoqroq tur. Mening kimligim muhim emas, asosiysi nega sen bu yerdasan? Chatbotlar hayotingni egallab oldi. Safsata sotma. Safsata sotma. Bu sening hayoting yan, uni o'z qo'lingga ol. Aqlli chatbotlarni yaratish uchun bepul intensivdan boshla. Geekbrains bergan imkoniyatdan foydalanib qol. Atigi 2 soat vaqting evaziga hayotingni barbod qilmay, senga ko'maklashadigan yordamchini yaratasan. Nima, hamma narsada yordam beradimi? Hatto nomimdan buvimga tabriknoma ham yuboradimi? WhatsAppda ham javob beradi, taksi ham chaqiradi, ovqat ham buyurtiradi. Hammasi tasavvuringa bog'liq. Xo'sh, nima qilish kerak? Video ostidagi havolani bos. Endi o'zingni qo'lga ol. Yaxshi. Yan, rozimisiz? Katyani so'raganding. Mana senga Katya. Rozi bo'l. To'y bo'lsin, mayli. Ahmoq bo'lma. Hayotingni barbod qilmaydigan chatbot yaratib, Geekbrains bilan birgalikda kelajagingni yarat. Ayollar ichki kiyimini kiyib oldingmi? Sen nimalar deyapsan o'zi? Go'zallikning turli darajalari haqida hikoyaga sho'ng'ib, bu hodisaga har tomondan qarashga tayyorlaning. Oldindan ogohlantiraman. Boshida bu qiyin tuyulishi mumkin, ammo oxirida mayda bo'laklardan yaxlit butun tasvir paydo bo'ladi. O'zingizni bo'sh qo'yib, tinglashga tayyorlaning. Yo'q? Ya. Ya. Keling, bir o'yin o'ynaymiz. Ushbu suratda o'rgimchakni toping. Topdingizmi? Yaxshi. Endi esa kamonchini.
Bu yerda qoplonni toping. Ko'ryapsizmi? Dog'lari unga chiroyli mo'ynali kiyim tikishingiz uchun emas, tabiatda niqoblanish uchun kerak. Ularni topgan bo'lsangiz tabriklayman. Hozirgina sizda serotonin chiqishiga sabab bo'ldim. Ha, miya omon qolish uchun foydali ishingiz uchun sizni shunday mukofotlaydi. Obyektlarga qaraganda darhol anglashimiz kerak. Uni yesa bo'ladimi yoki u meni yeyishi mumkinmi? Tanib oldingizmi? Demak, omon qolasiz. Demak, serotonin bilan mukofotlanasiz. Maymunlar esa bu chakalakzor menga nimanidir eslatyapti. Ko'zlar, kimdir bormi yoki yo'qmi? Ha, mayli, o'sha maymunlar nasl qoldirmagan. Ularning genofondi shunchaki tarixdan o'chib ketdi. Tamom, xayr. Ammo biz 21 asrda, aytganday 21 yilda yashayapmiz. Ochko, tilak-tilang. Pandemiyada nimani ham tilash mumkin? Mayli, aytmoqchimanki, sapiens, zamonaviy sapiens tirik qolish uchun ovqat izlash shart emas. Tahdid qidirish ham shart emas. Hammayoq anchayin tinch hozir. Supermarketdagi chipslar peshtaxtalarda tekis qilib joylashtirilgan. Yo'lbarslarning aksariyati Floridaliklarning uylaridagi qafaslarda. Ha, amerikaliklarning uylarida yovvoyi tabiatdan ko'ra ko'proq yo'lbarslar yashaydi. Qiziqarli faktmi? Ya'ni hamma yo'lbarslar endi uy mushuklariga aylangan. Ya'ni demoqchimanki, butalar orasidan kimdir to'satdan sizga tashlanib qolishdan qo'rqishga hojat yo'q, ammo instinktlarni miyadan chiqarib bo'lmaydi. Haligacha ko'zlar va yuzlarni ular bo'lmagan joyda ko'ramiz. Masalan, hojatxona plitkalarida. Bu uzun paridaliya so'zi bilan nomlanadi. Masalan, mana tovuq cherkovi, shubhalanayotgan uy, cho'chigan qalampir va menga eng yoqqani mushtlashishga tayyor shirakayf 8 oyoq yoki mamutmikan, muhim emas. Mana bu qisqichbaqalarcha, umuman olganda yaponlar ularda yovuz samurayni ko'rganlari va ularni yemay dengizga tashlaganliklari sababli ko'paygan. Ammo bu aniq emas. Nima bo'lganda ham miyamiz doimo obyektni tahlil qilish rejimida bo'ladi va buni eplay olganda quvonadi. Keyingi gal jamoat hojatxonasiga kirganingizda o'zingizni kuzating. O, devorda yuz. Miya o'zicha qiziqarli deganday. Pareidaliya obyekt xavfli yo xavfsizligini chiroyli yoki xunukligini tushunishga va masalan, mevalar uyumida biror rasmni ko'rishga yordam beradi. Shoxshabalar yoki shakl va figuralar nisbatida yuz qiyofasini ko'ramiz. Bu kulbalar sizga tikilib turganday, to'g'rimi? Bu usulni pointillist rassomlar qo'llashadi. Ular bo'yoqlarni xolst emas, tomoshabin ko'zining to'r pardasida aralashtiradilar. Yaqinroq kelsangiz tushunarsiz. Biroq uzoqlashsangiz tanish sahna. O'ziga xos 19. asr pikseli san'ati. Ha, miya jumboq yetishini yoqtiradi. Yana u yorqinlikni, taniqlik va kontrastni. Yana shiradorlikni yaxshi ko'radi. Mana bu mevalarga qarab ishtahamiz ochilib ketadi. Bu tasodif emas. Asrida meva va rezavorlar sut emizuvchilarni o'ziga jalb qilish uchun ataylab shunday yorqin bo'ladi. Chunki ular urug' tarqatuvchilari sanalishadi. Mevalar dunyo bo'ylab sayohat qilishga qanday moslashib ketgani hayratlanarli. Uni yeb urug'ni boshqa joyga tashlaysiz. U yerda esa yangi daraxt o'sadi. Ba'zi urug'lar hazm bo'lmaydilar. Siz ularni bir kun o'tib boshqa joyda chiqarasiz. Urug' buz-butun chiqadi. Tushundim. Videomiz go'zallik haqida. Aytmoqchi bo'lganim, har biringiz hech bo'lmaganda bir marta hayotingizda meva tarqatuvchi bo'lgansiz. O'ziga xos fermer. Chalg'ib ketdik. Nima edi? Yorqinlik. Yorqinlik ko'zni quvontiradi. Ha. Isbot kerakmi? Yaxshi. Instagramdagi eng mashhur filtr Clarendon shunchaki suratning kontrasti va to'yinganligini bo'rttiradi. Xo'p, mana mevalar yanada jozibali bo'lib qoldi. Bu maymuncha odatini hamma narsaga qaratamiz. Bu Venera Miloskaya, qadimiy yunon haykaltaroshligining asosiy namunasi. Bu esa paleolit davri Venerasi. Uning ham qo'llari yo'q, lekin u 30 ming yosh kattaroq. Bunday haykalchalardan ko'p. Uning qomatiga e'tibor bering. Oho, ajdodlarimizga bu haykalchalar nega kerak bo'lgan ekan? Bilmayman, ehtimol bu unumdorlik ma'budasi. Deylik, uni silasangiz, yanagi yil serhosil bo'ladi. Obbo, tushunishimcha, 2020 yil boshida uni hech kim silamagan. Bilmadim, ehtimol bu dunyodagi ilk fantaziya mahsuli. Tushunarsiz, ammo bir narsa aniq. Bu ayollar yovvoyi odamni o'zlariga jalb qilganlar. Bo'rtirilgan shakllar rusumda bo'lganmikin, ya'ni mevalarning rangiga o'xshab
insonda ham yorqinlik yoqqandir. Balki shu boisdan hammamizga birgina odam dam olishi kerak bo'lgan ulkan piramidalar, boshqa avtoulovlarni majaqlab yubora oladigan bahaybat mashinalar, tepasida Lenin turgan kattakon osmonapar binolar yoqadi. Ha, yaxshiyamki uni qurmaganmiz. Buning siri oddiy. Yoqtirgan narsangni yorqinlashtirib, kattalashtir. Asosiysi haddan oshib ketmaslik kerak. Aks holda aralash-quralash allambaloga yo'l qo'yasiz. Ey xudo, bu nimasi? Bu yerda qanday yashash mumkin? Ko'zni bunchalar qiynash mumkinmi? Albatta, bu kimgadir yoqadi. Masalan, Valeriy Leontiev yoki Jo Exotica, Tramp yoki Gelenjikdagi saroyi mehmonxona egasiga shunday uslub yoqadi. Ha, yorqinlik me'yorida bo'lish kerak. Shuning uchun ham yo mini yo yelkasi ochiq kiyim deyishadi. Birgalikda ular didsiz ko'rinadi. O'zingiz qarang. Hatto Barakining sevgilisi ham bunchalik ochiq sochiq kiyinmaydi. Mayli, bu videoni yo'lbarslar haqida ertak tinglash uchun ko'rmayapsiz. Bilaman, ayniqsa Leontiefning kvartirasiga ham ishingiz yo'q. Lekin o'ylab qarasa qiziqarli bo'lardi. Siz haqiqiy inson go'zalligi haqida ma'lumot olish uchun meni ko'ryapsiz. Bu masalada bari murakkab. Go'zal ayol haqidagi tasavvurimiz asrdan asrga shunday o'zgarib borgan. Qadimgi Misrda nozik yelkali, qoramag'iz, xushbichim va baland belli qizlarni yoqtirganlar. Qadimgi Yunonlar aksincha to'ladan kelgan rangpar ayollarni chiroyli deb hisoblashgan. Xitoylik Han sulolasida ingichka bel, katta ko'zlar va ayolning tug'maganligi belgisi sifatida kichik oyoqlar qadrlangan. Chunki tug'ruqdan keyin ba'zi ayollarning oyoqlari shishadi. Italiya uyg'onish davrida yana katta ko'krak va dumaloq qorinli, to'laroq ayollarni sevib qolishdi. 20 asrda moda g'oyatda tez o'zgarib turgan. Mana 20 yillardagi o'g'il bolacha qomatli, sochlari kalta qiz. 50 yillarda Merlin Monroe'nikiga o'xshash jingalak sochli ayol. Fitness va supermodellar davri bo'lmish 80 yillar ayoli. Geroin urfga kirgan 90 yillar va nihoyat zamonaviy go'zallik standartlari. Tekis qorin, katta ko'krak va sonlar. Bugungi kunda Instagramdagi har bir yangi trend bilan ayollar standartlari o'zgaradi. Ularning dan quvib yeta olmaysiz. Erkak bu borada barqarorroq. Chandiq erkak bezagi. Ha, hamma buni eshitgan. Ayniqsa so'nggi haftada men ko'p eshityapman. Sezdingizmi? Yuzimda yangilanish bo'ldi. Endi chandiqim bor. Uni bo'ldi, o'zim haqimda yetarli gapirdim. Chalg'imaylik. Bu juda bema'ni voqea. Chang'i yetib keldi. Shunchaki chang'i. Chang'i ko'zimga qarab uchib kelayotgan edi. Chap berdim. Bir qoshimga tegib ketdi. Endi siz haqingizda gaplashsak. Men haqimda yetarlicha bo'ldi. Yigitlar bormi? Yigitlar. Oy yigitlar, bo'ldi eshityapman. Xo'sh yigitlar, sizlarga yaxshi bir savolim bor. Ayniqsa hozir qizlar bilan o'tirganlar. Sevgilingizga faqat sizning tipingizdagi erkaklar yoqadi deb o'ylaysizmi? Bekor gap. U sizga aytmaydi. Aytmaydi. Lekin dugonalariga ba'zida nimagadir unga boshqa erkaklar yoqishini aytadi. Oyda bir marta. Masalan, kalbosh ko'kragida jun o'sadigan. Ha, juda g'alatimi, hatto uning o'zi ham nima bo'layotganini anglamay, bundan biroz dahshatga tushish mumkin. U menga juda yoqadi. Jun bosgan, qorni osilgan kalbosh. Nima bo'lyapti o'zi? Sababi qiziqmi yigitlar, nima uchun? Oh, bu ayollarning beqarorligi degingiz keladi. Ammo shoshmang. Bir faraz bor. Hammasi gormonal sikl tufayli. Tuxumdan urug'lanishga tayyor bo'lganda, ayollarga ko'proq qo'rsiroq erkaklar yoqadi. Ular bo'lajak farzandga yaxshi, kuchli genlarni berishlari mumkin. Qolgan vaqt esa bolalarga g'amxo'rlik qiladigan yumshoqroq, uyim joyim deydigan erkaklar ma'qulroq. Bir so'z bilan aytganda, ovulyatsiya paytida ayol jangari klubdagi Brad Pittni tanlash ehtimoli yuqori. Qolgan vaqt Edward Nortonni. Ya'ni baliq ham yesa, geroinni ham tashlasa, uyqusiz tundan keyin ko'zlari ham qizarmasa, kayfiyat ham a'lo bo'lsa, demoqchimanki, ayol baquvvat erkakdan homilador bo'lib, so'ngra bu bolaga g'amxo'rlik qiladigan, mehribon, oilam deydigan, har kuni unga muhabbat izhor qiladigan odamni topishni ma'qul ko'radi. Eri hatto boshqa ayollarga e'tibor bermasa, qaramasa yoki like qo'ymasa, umuman obunasini bekor qilsa. Bu, albatta, tabiat qonuni va u
ko'pchilik uchun ishlaydi. Ko'pchilik shunday qiladi. Yaxshi bir misol Vanessa Paradis. Baquvvat erkakdan farzand bo'lib, keyin ajrashdi va yumshoqroq, muloyim odamga turmushga chiqdi. Bu har doim ham 100% ishlamaydi, ammo bizning xulq-atvorimizda ba'zan o'zini namoyon qilib turadi. Ammo savol tug'iladi. Go'zallikning yagona formulasini yaratib bo'ladimi? Barcha davrlarda mos keladigan formula yaratib bo'ladi. Agar inson yuzi haqida gapiradigan bo'lsak, uning go'zalligini mana bunday go'zallik kalibratori bilan o'lchash mumkin. Qiynoqqa solish asbobiga o'xshaydigan bu bema'ni uskuna boshga kiyiladi va teriga tegadigan joylarda u yuz xususiyatlarining mukammal simmetrik joylashuvini ko'rsatadi. Ko'z, lab yoki qoshlar unga to'g'ri kelmasa, demak ularni tush yoki lab bo'yog'i bilan simmetrik qilish kerak. La'nat, kim bu narsani o'ylab topdi dersiz? Kim bo'lardi? Zamonaviy kosmetika otasi rossiyalik yahudiy Maksimilian Faktorovich. Qisqacha Maks Faktor. Ha, xuddi o'sha AQShga ko'chib ketib, Maks Faktor brendiga asos solgan odam. Maksimilian ko'plab Gollivud aktrisalarining nosimetrik yuzlarini kosmetika yordamida to'g'irlab, yo'l-yo'lakay uni sotgan ham. Hozir uning nomi bitilgan yulduz Gollivuddagi shon-sharaf xiyobonidan o'rin olgan. Bugungi kunda hech kim go'zallik kalibratorini qo'llamaydi. Qizlar Instagramdagi ko'rsatmalarga qarab bo'yanishadi, ammo tamoyillar o'zgargani yo'q. Yuz qanchalik simmetrik bo'lsa, shunchalik chiroyli sanaladi. Bugungi kunda buni raqamli go'zallik niqobi yordamida tekshirish mumkin. Demak, pentagramma chizamiz. Keyin yana bitta, faqat teskari qilib, dekagon paydo bo'ladi. Barcha nuqtalarini ulab, ularga tayangan holda inson chehrasini chizamiz. Mana shu go'zallik niqobi deyiladi. Unda bari oltin kesishma nisbatlarida qurilgan. Og'iz burchaklarigacha masofa og'iz kengligiga uning butun kesmaga nisbatan kengligiga tegishli. Taxminan 1,6-1,8 bo'ladi. Xuddi shunday nisbat burun kengligi va ungacha bo'lgan masofaga ham, qoshlarning kengligi va ulardan kecha bo'lgan masofaga nisbatan ham qo'llaniladi. Bu qanday ishlaydi? Bari oddiy. Bu niqobga qanchalik o'xshasangiz, yuzingiz shunchalik simmetrik sanaladi. Demak, chiroyli. Ushbu qoida barcha davrlarning odamlari uchun ishlaydi. Niqob Nefertiti, Aleksandr Makedonskiy, Mona Liza, Monika Bellucci, Ivlevaga mos keladi. Ammo LJ'ga to'g'ri kelmaydi. Lyoha, kechirasan, mana men. Menga to'g'ri keladimi? Shundaymikin yo unday emasmi? Hozir qani? Mana, endi o'xshaydi, shekilli, ha, mayli. Nima bo'lganda ham bu qoida ishlaydi. Hammamizga simmetrik yuzlar yoqadi. Yuzimiz nafaqat genlar, balki jarohat, kasallik va parazitlar tufayli nosimmetrik bo'ladi. Nima uchun bu muhim? Chunki har gal odamga qaraganimizda kichik genetik tekshiruv o'tkazamiz. Buni beixtiyor ongsiz ravishda qilamiz. Soniyaning 10dan 1 qismi ichida, ya'ni soniyaning 10dan 1 qismi davomida inson bizga yoqadimi yo yo'qmi, u bilan bir tunu kunni o'tkazishni xohlaymizmi yoki yo'qmi, tushunishimiz kerak. Tinderdagi profillarni qanchalik tez varaqlashingizni bir eslang. Xullas, ba'zi hayvonlar baquvvat genlarini namoyish qilish istagi sabab haddan oshirib yuborishadi. Nartovusining dumiga qarang. Jozibali, to'g'rimi? Sizningcha bunday dum bilan yirtqichlardan qanday qilib yashirinish mumkin? Ha, oson emas. Oyoqqa tosh bog'lab uchishga uringanday. Ammo agar bunday qiyinchiliklarga duch kelgan nartovus hamon tirik bo'lsa, demak bu tovus juda kuchli va epchil. Dumi bir ahvol zaif narlarga o'xshamaydi. Moda uchun bunday nar bilan juftlashib, kuchli avlod olish foydali. Bu gandikap tamoyili deyiladi. Sportda gandikap bu jismonan kuchli o'yinchi bilan zaifrog'ining imkoniyatlarini tenglashtirish uchun unga qo'shimcha qiyinchilik yaratilishi. Ruschada bu fora deyiladi. Yetqichlarga fora beradigan tovus, ya'ni u qandaydir tushunarsiz sharoitlarda juda noqulay, bahaybat dumi bilan omon qoladi. Axir u uzoqdan juda yaxshi ko'rinadi, bu o'ta noqulay. Xullas, u omon qolsa kuchli deb hisoblanadi. Demak, u ko'payish huquqiga ega. Ammo tovusning urg'ochilari ko'rimsiz, xuddi tovuqqa o'xshaydi. Ha, ular o'zlarini ko'z-ko'z qilmasalar ham bo'ladi. Umuman bunga hojat yo'q. Ular o'zi biror nimani sezmaydilar ham. Shunchaki chiroyli tovus bilan juftlashish istagi bor. Mana nimani his qilishadi. Lekin nega urg'och tanlaydi? Chunki aynan utxumdan bosib, polaponlarini boqadi. Bunga butun hayoti va bor kuchini sarflaydi. Shuning uchun urg'ochi narni tanlaydi. U esa modani ajablantirishga harakat qiladi. Tovus dumini yoyib, o'z ishini qiladi-da, yo'lida davom etadi.
Aynan shunday, aksincha emas. Aytgancha, bunday tovus tomoshasi haqiqiy tovuqni ajablantirmaydi yoki o'ziga jalb qilmaydi. Tovuq o'zicha nima qilyapsan, la'nat tovus. Men umuman boshqa turdanman. Mana xoros, men buni tushunaman. Evolyutsiya davom etmoqda. Ammo hech narsa o'zgarmaydi. Odamlar ham xuddi shunday yo'l tutishadi. Kechirasiz, ha, bu yoqimsiz. Bilaman, lekin bu haqiqat. Bizda dum yo'qligi sababli ijtimoiy mavqeyimizni namoyish etamiz. Tarang tortilgan korset bilan nafas olish qiyin, baland poshnalarda uzoqqa keta olmaysiz. Kerak emas, barini xizmatchilar olib kelishadi. Pushkinning mana bu portreti maktabingizda osilgan edi. Ha, uni hammamiz ko'rganmiz, lekin bir detal, uning uzun tirnoqlariga 100% e'tibor bermagansiz. Pushkin manikyur bilan faxrlanar, hatto tirnoqlari bexosdan sinib qolmasligi uchun tunda angishvona kiyib yotgan. O'sha paytlarda toza, uzun tirnoqlar yer chopmasligingizdan darak bergan. Ya'ni zodagonsiz, oddiy odam emas. Ilgari to'ladan kelganlar go'zal deb hisoblangan. Domboqvoy deganda hech kim xafa bo'lmagan. Domboq degani, demak, yaxshi ovqatlangan, kambag'al emas degani. Lekin hozir istalgan odam McDonald'sdan ovqatlana oladi. Sog'lom ovqatlanish, sport zaliga qatnashga esa hammaning ham qurbi yetmaydi. Shuning uchun hozir ixcham qomat McDonald'sda ovqatlanishdan qimmatroq tushadi. Hozirda obro' bu pul. Hozir sut sog'uvchi ham manikyur qildira oladi. Shu bois bu bilan hech kimni hayratga sola olmaysiz. Ammo ukollar arzon narsa emas. Albatta, ayrimlar haddan oshirib yuborishadi, lekin bunday go'zallikka ham talab bor. Yaxshi ko'rinish uchun yetarli vaqtingiz bormi? Demak, genetik sinovdan o'tdingiz. Demak, dunyodagi barcha xalqlar go'zallik uchun qurbonlikka tayyor ekanlarda. Yo'q. Ba'zida xuddi Abata qabilasida bo'lgani kabi teskarisi ham bo'ladi. Ularning ayollari Tibetdagi eng go'zal deb hisoblangan. Shunchalik go'zalki, boshqa qabila erkaklari o'zlariga xotin qilish uchun ularni o'g'irlab ketishgan. Bunga javoban ularni o'g'irlamasliklari uchun burunlariga halqa taqib o'zlarini atayin xunuklashtirganlar. Mana, yoshlari o'tib qolgan bo'lsa-da, burunga taqilgan halqa sabab bu ayollar hali ham o'sha yerdalar. Tegajog'likka qarshi emlashday. Kelinglar. Yaxshisi go'zallikning keyingi, yanada yuqoriroq darajasi haqida gaplashamiz. Bolaligimda buvimning uylarida sovet davri gilami bo'lardi. Hammamizda bo'lgan, devorga ilingan naqshli gilam. Hali ham esimda, uyg'ona solib telefonga yopishmasdik. Yo'q, 5-10 daqiqa naqshlarga qarab yotardik. Biz uni gilam TV deb aytardik. Siz ham shunday qilardingiz-ku, to'g'rimi? Hammamiz shunday qilganmiz, hammamiz. Nima uchun? Chunki turli naqshlar hatto ajdodlarimizni ham o'ziga jalb etgan. Va nafaqat bizning ajdodlarimizda. Slavyanlar naqshlarni kiyimlarga tushirganlar. Atseklar qurbonlik keltiradigan mehroblarga, keltlar esa hojga. Keyin bunday naqshlar bilan tatuirovka qilish urfga kirdi. Esingizdami? Musulmonlar ham ko'zga yoqimli narsalarni chizganlar. Chunki nimanidir tasvirlash ehtiyoji bo'lgan. Ammo Qur'on ma'budlar, odamlar va hayvonlarni chizishni taqiqlaydi. Shuning uchun ular naqshlarga to'xtalganlar. Ularning bari menga nimanidir eslatyapti. Fraktallar. Sizgacha? Fraktallar bu qanchalik kattalashtirsangiz ham o'zgarmaydigan narsalar. Ulardan yanada ko'proq detallar yaraladi va buning nihoyasi yo'q. Mandelbrot to'plami shunday ko'rinishga ega. Fraktallar hayratga soladi. Shu bilan birga o'ziga maftun qiladi. Bu uslub ko'pincha san'atda qo'llaniladi. Rasmda Kanagavadagi katta to'lqin aks etgan. To'lqinning har bir o'rkachi yana bir to'lqinga o'xshaydi. Demak, bu fraktal. Mana Maurtzig Escher asarlarining aniqroq namunalari. Fraktal ichida fraktal. Gilamimizga yo'l bo'lsa. Matematik fraktallardan biri Weierstrass funksiyasi. Italiyaliklar unda Milan soborini ko'rishadi. Menga esa boshqa narsani, Stalincha baland binolarni eslatadi. Weierstrass funksiyasi investorlarga pul yo'qotmasliklariga yordam beradi. Ular unda bosh va yelkani ko'rishadi. Bu fond birjasi teskari tomonga ketayotganiga ishora qiladi. Sotib olgan bo'lsangiz, soting. Sotgan bo'lsangiz, endi oling. Oh, pul. Minus 0 paytida Bitcoin olish kerak edi. Bo'ldi, orqaga qaytamiz. Chalg'imanglar, eslataman. Ha, Bitcoinning hozirgi narxi 40 ming dollar. Mayli, esingizdan chiqaring. Buncha qimmat sotib olmang. Mayli, arxitekturaga qaytamiz. Arxitektura bu boshdan oyoq fraktallar. Eyfel minorasi Serpinskiy uchburchagi. Avliyo Vasiliy sobori esa Apolloniy to'ri. Osiyodagi ibodatxonalar umuman har xil fraktallar aralashmasa. Sizningcha, me'morlar fraktallar haqida qanday xabardor bo'lishgan?
Matematikadanmi? Yo'q, matematikadan emas. Meni hayratga solgan bir misol. Bu Zambiyadagi qadimiy qishloq xarobalari. Xuddi oydagi kraterga o'xshaydi, lekin faqat birinchi qarashda. Hamma gap uning tuzilishida. Mana ichida muqaddas mehrob joylashgan alohida uy. Mana bitta oilaga tegishli bir nechta uy. Mehrob o'rnida oila boshlig'ining uyi. Bu esa butun qishloq. Ichida qishloq boshlig'ining oilasi yashaydi. O'rtada boshlig'ining o'zi yashaydi. Uyda esa bosh mehrob, matryoshka qishloq. Ko'ryapsizmi? Fraktal qishloq. Ya'ni fraktallar bizga hamisha yoqib kelgan. Lekin nima uchun? Bu mukammal jodumi yoki sehrli tenglamami? Yo'q. Shunchaki fraktal simetriyaning eng keng tarqalgan, eng ko'p uchraydigan namunasi. Tabiatda mukammal kub yoki mukammal aylanani topa olmaysiz. Fraktalni esa bemalol. Deylik, chig'anoqlar, daraxt shoxlari, daryo o'zani, hatto qon tomirlari va tanamizdagi bronxlari naqshi. Ya'ni, hatto shunchaki stolda o'tirib, qog'ozga fraktal chizar ekanmiz, biz shunchaki go'zallik yaratmaymiz. Biz tabiatni chizamiz. Mana bu rasmga qarang. Ehtimol ko'zlaringiz mana bunday trayektoriya bo'ylab harakatlanayotgandir. Avvalgiga yirik, keyin biroz kichikroq obyektlarga nazar tashlaysiz. Bularning bari oltin Fibonacci spirali deb nomlangan fraktal naqshni hosil qiladi. Endi ko'zingizni yoping. Hech nimani o'ylamang va tasavvur qiling. Ko'zlar yopilgan, yoping. Yoping va mukammal go'zallikni tasavvur qiling. Mutlaq go'zallik. Ko'zimizni yopamiz. Na odamzod, na hayvonlar, na fraktallar bilan. Umuman bir timsolga bog'liq bo'lmagan go'zallikni ko'z oldingizda gavdalantiring. Tasavvur qildingizmi? Endi uni eslab qoling. Chunki hozir uni ko'rsataman. Tadam, param, param, pam, pam. Ko'zingizni ochishingiz mumkin, ha. Mana u, Eyler ayniyadi. Sodda va benuqson ifoda. Yening I va P darajasi plus 1-0 ga teng. Nima? Formula? Ha, sizdan hamma narsadan uzoqlashishni va mavhum narsani tasavvur qilishni so'ragandim. Matematikadan mavhumroq nima bor? Olimlar uni Gamletning bo'l yoki o'l degan jumlasiga taqqoslashadi. Qisqa Londa va ayni paytda juda chuqur ma'noga ega. 88-yilda yo'q, The Mathematical Intelligence jurnalidagi so'rovnomada bu formula eng chiroyli deb tan olingan. Mana u, faqat boshqacha ko'rinishda. 2014-yilda bu qaror MRT apparatida tekshirildi. Aynan Euler ayniyati matematiklarning zavqlanish markazida eng katta ta'sirlanishga sabab bo'ldi. Ya'ni matematiklar oddiy formuladan siz bir finjon qahvadan oladigan zavqlanishni olganlar. Insonlar chiroyli odamlar, insta modellar, erkak va ayollar ning rasmlarini ko'rganda yoki men 350 ming layk yiqqanimda shunday zavqlanamiz. Bu formula Simpsonlar multfilmining bir nechta epizodlarida uchraydi. 2005-yilda aspirant William Cartrell uni bir nechta mashinaga chizgan. Sudda u shunday dedi: "Men Euler teoremasini 5 yoshimdan bilaman. Uni hamma bilishi kerak. Tamom. Euler ayniyatiga bo'lgan muhabbat shaxsiy mulkka yetkazilgan zarar uchun William 6 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Ha, bu yerda go'zallik aniq qurbonlik talab qilgan. Ammo nega aynan shu formula Euler ayniyatining o'ziga xosligi unda matematikaning mutlaqo har xil bo'limlari borligidir. Bir hisob uchun eng oddiy raqam. Bitta mamut, bitta tayoq va hokazo. 0 bu hech nima, bo'shliqni bildiruvchi belgi. 0 va 1 bizga arifmetikadan kelgan. I bu xayoliy birlik, ildiz -1. U algebradan. Pi raqami aylanani diametr bilan bog'laydi. Bu geometriyadagi eng muhim narsa. Y raqami eksponensial o'sishni ko'rsatadi. Pandemiya davrida bemorlar sonining ko'payishiday. Bu matematik tahlildan. Yana bu formulada bir vaqtning o'zida qo'shish ham ko'paytirish ham darajaga ko'paytirish ham bor. Ya'ni unda hamma narsa bor. Hamma narsa esa 0 ga teng. Tushunaman. Bu murakkab bo'lib tuyulishi mumkin va bunday go'zallik sizni qoniqtirmasligi mumkin. Siz uchun u nimani ham anglatishi mumkin, ammo matematiklar uchun Euler ayniyati matematikaning yaxlitligini anglatadi. Algebra, arifmetika, geometriya va matematik tahlil bitta formulada birlashadi. Oddiy odam uchun bu hamma narsa bir-biriga ideal ravishda mos tushgan perfeksionistcha videoga mixlanib qolishga o'xshaydi. Bu yerda hamma xuddi shunday. Euler ayniyatida bari londa va ortiqcha belgilarsiz. Hammasi juda perfeksionisto. Perfecto. Xullas, eng xunuk formula. Ramanujan formulasiga mutlaqo teskari. Mana u, umuman yodlab bo'lmaydigan bir dunyo raqamlari bo'lgan uzundan uzun asimetrik formula. Bir uyum axlatday. Endi xulosa qilamiz.
Bugungi sonimiz chalkashroq tuyulishi mumkinligini tushunaman. Ha, tashqi qiyofani baholash, mevalar, simetriya, fraktallar, matematika va yana bir nimalarni gapirdim. Faktlar butqasi. Ammo xulosa chiqarishga shoshilmang. Bularning bari go'zallik fenomenini tushuntirish uchun juda muhim edi. Sizga yoqadimi, yo'qmi, go'zallik uchun hamma bo'ysunadigan biror bir yagona qonun yo'q. Bu butun evolyutsiya davomida miyamizda sodir bo'ladigan talay jarayonlarning tasodifiy natijalari. 3 yoshli bolaga go'zallik nima ekanligini tushuntirishga urinib ko'ring. U tushunmaydi, ammo u bemalol chiroyli o'yinchoqlar, odamlar va hayvonlarni tanlay oladi. Chunki uning xuddi siz va menday nasliy xotirasi bor. Sayyoramizning bir farzandi. Mana Apollon 17 ko'zlari bilan yolg'iz moviy shar. Aynan shu yerda million yillar davomida chakalakzorda yashiringan yo'lbarslarni ko'rishdi. Mazali mevalarni va genetik jihatdan kuchli sheriklarni topishni o'rgandik. Hammasi shu yerda paydo bo'lgan o'tkir qoyalar. Yo'q, to'g'ri kelmaydi. Yaxshil o'tloq, ajoyib. Bu yerda nimadir o'sish mumkin. Ko'l bizga suv, o'rmon esa yirtqichlardan boshpana va yegulik beradi. Mana bu ko'rkam yigit yaxshi ota bo'ladi. Undan sog'lom, baquvvat bolalar tug'iladi. Ular o'sib, ulg'ayib, ko'payishadi va sayyorani egallab olishadi. Ajoyib reja. Aynan yer sayyorasida go'zallikni angladik. Xunuk narsalar, masalan, hasharotlardan qochishni o'rgandik. Oyda yashaganimizda boshqacha fikrlardik. Deylik, bilmadim, yassi krater. Yoki kislorodli qop taqib olgan uzun oyoqli odamlardan xush ko'rarmidik. Ya'ni oyda omon qolishga yordam beradigan narsalar. Shunday qilib, Masxning ayiqlarga ko'rinishi va boshqa layf yig'igan rasmlarga yetib keldik. Ular oltin Fibonacci spirali prinsipi asosida qurilgan. Biz ularni mazali mevalar, Iso yoki Washington kabi kumirlarimiz, yashil o'simliklar va shodon bolalar bilan to'ldiramiz. Bu yerda ichish uchun suv, bizlar kelib chiqqan savannaga juda o'xshash. Yetqichlardan yashirinadigan boshpana bor. Bu avloddan avlodga o'tib kelayotgan xotira. Tosh asri paleolit davrida yo'qotgan jannat. Bu o'sha madaniyatimiz deya tasavvur qilgan karamimizning o'zagi. Izohlarda sizningcha chiroyli bo'lgan narsani yozing. Ehtimol biror o'yin yo qandaydir narsa yo musiqiy albom yoki hatto karamning o'zagi. Aqlingizni charxlang. Xayr. Tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va like bosing. Va albatta qo'ng'iroqchani bosishni unutmang. Agar sizga yoqqan bo'lsa, do'stlaringizga ham ulashing.